بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد رسول الله صلى الله عليه وسلم ikkita qo'y so'yganlar, bittasi o'zlaridan, bittasi qiyomat kunigacha ummatimdan keladiganlar uchun deb turib, shu ma'noda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'y so'yganlar. Endi biz ham Rasululloh uchun atab qo'y so'ysak bo'ladimi qurbonlik qilganda? Albatta, bu narsada agar qiyoslab qaralinganda, masalan, o'lgan odamlarning haqqiga sadaqa qilishlik, o'lgan odamlarning haqqidan ehson qilib unga bag'ishlashlik, bu narsa shariatda umuman olganda bor narsa. O'lgan mayyitni nomidan bir narsa qilsa, savob o'shanga yetib borishligi jumhur ayimalarda, agarda bir sadaqa qilib turib o'sha savobini mayyitga bag'ishlasa borishligi jumhur ayimalar aytganki savobi boradi. Ya'ni ehson qilsa duolar duo boradi, ehson qilsa ehsonni savobini bag'ishlasa o'sha savobi boradi deb bu jumhur ayimalar aytgan. Lekin aynan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning nomidan qurbonlik qilishlik yoki haj badal qilishlik Rasulullohning nomidan savob bo'lsin deb turib umra badal qilishlik, masalan ba'zilar umraga borganda Rasululloh uchun bitta umra qiladi, Odam alayhissalom uchun bitta umra qiladi, Ibrohim alayhissalom uchun bitta umra qiladi. O'shanaqa ishlar qilishlik, masalan, qiyoslab turib, bu narsa mumkinmi, mumkin emasmi? Bu narsa o'zi aslida fuqarolar o'rtasidagi ixtilofli masala. Ba'zi fuqarolar bu narsani o'sha qiyoslab bo'ladi deyshgan. Lekin bunda ochiqchasiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nomlaridan shu qurbonlik qilishlik haqida sahobalardan bir amal kelmagan. Sahobalardan illo Termiziyda Ali radhiyallohu anhu'dan hadis kelganki, Termiziy va Abu Davud va buni Musnadda Imom Ahmad chiqargan hadisda Ali radhiyallohu anhu qurbonlikda ikkita qo'y so'yardilar. Bittasi o'zi uchun, bittasi Rasululloh uchun. Aytardiki, menga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni qilishlikka vasiyat qilgandilar. Shu uchun bu vasiyatlarni tark etmayman. Doim Rasululloh uchun bittadan qo'y so'yib boraman deb Ali radhiyallohu anhu qilardilar. Endi bu hadis o'zi nimada Termiziyda kelgan, Abu Davudda kelgan va Musnad Imom Ahmadda kelgan Ali radhiyallohu anhu ning qilgan ishlari, ya'ni shu ma'nosi shuki, ikkita qo'y so'yardilar, bittasi o'zi uchun, bittasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vasiyatlari men uchun qo'y so'ygan deb aytgan ekanlar. Termiziy aytganlarki, bu hadis g'arib hadis, faqatgina mana shu vajihdan bir sobit bo'lgan. Unga ba'zi ulamolar amal qilgan, ba'zilar amal qilmagan deb turib uzun gapirganlarda Termiziyning o'zlari shu hadisni nimasida bu masalada bir narsa deyishlik qiyin. Bir agar dalil bo'lgan taqdirda ham bu, agar bu o'zi aslida hadis ulamolari bu hadisni zaif, ya'ni sanadida zaiflik bor deyishgan. Agarda sahih bo'lgan taqdirda ham bu Rasulullohning vasiyatlari bo'ladi. Bu Ali radhiyallohu anhu ga men uchun qilgan degan vasiyatlari bo'ladi. Bu Alini o'ziga tegishli gap bo'lib qoladi. Shuning uchun ham sahobalar, boshqa sahobalar bu Aliga aytgan bo'lsa, biz nima qarab o'tiramiz deb, masalan, Abdurrahmon ibn Avfga o'xshaganlar yuzlab qo'y so'yib tashlashi mumkin Rasululloh nomiga. Tuyalar so'yib tashlashi mumkin edi, lekin sahobalardan birortasidan bu amal kelmadi. O'sha uchun ham bizga eng yaxshi bir yo'l, Alloh halam bu juda bir foydalik deb asl deb o'ylayman bu narsani. Bizga eng yaxshi narsa sahobalarning amali. Sahobalar qanday amal tutgan? Masalan, oyat nozil bo'lgan paytda, Rasulullohdan hadis eshitgan paytlarda Rasulullohning yonida turgan shogirdlari bo'lganda ular. Amalda tatbiq qilishlik paytida sahobalar o'sha ana shu narsani yaxshi bilishgan. O'sha uchun ham eng yaxshi haligi toifalarga ajralib ketmasdan, ya'ni butun to'g'rilikda turishlikni bizga shuni kafolatlaydigan narsa sahobalarning yo'li bo'ladi. Bo'lmasa Qur'on va sunna desa, hamma Qur'on va sunnadan da'vo qiladi. Qur'on va sunna, kim men Qur'onga amal qilmayman, sunnaga amal qilmayman deydi. Hamma aytadi Qur'on va sunna alhamdulillah bizda deydi. Lekin Qur'on va sunna deyish bilan ish bitmaydi. Qur'on va sunnani sahobalarning amali bilan biz tatbiq qilib olsak, o'shanda Qur'on va sunnaga amal qilgan bo'lamiz. O'sha uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir hadis kelsa, oyat kelsa, sahobalar qanday amal qilgan o'shani ko'rishimiz kerak. Uni voqidagi tatbiqda amali qanday bo'lganligini biz bilishimiz kerak. Hozir mana shu masalada masalan Ali radhiyallohu anhu Rasululloh vasiyatlari bilan qo'y so'yganlar bo'lsin ham, qo'y so'ygan bo'lsa, boshqa sahobalar nima qilgan? Boshqa sahobalar ko'lib Ali radhiyallohu anhuni, "Ey Rasululloh, sizga aytgan bo'lsa, biz ham kam bo'lib qolmaylik" deb qurbonlik qilish kerak edi, sahobalar qilmadi. Birorta sahobadan bunday qilganliklari kelmagan. Demak, sahobalar uni yaxshi tushungan bu narsani. Xuddi shunga o'xshab, masalan, Madinada bir chaqaloq tug'ilsa, uni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga olib kelishardi. Rasululloh bir xurmoni chaynab uni og'ziga solib qo'yardilar. Ya'ni Rasulullohning barakalari uchun, og'izlarida so'laklarining barakasi uchun sahobalar mana shu narsaga haris bo'lishgan. Endi sahobalardan birortasidan keyin sobit bo'lmadiki,
farzand tug'ilsa rasulullohdan keyin abu bakrga yo umarga yo usmonga aliga bittasiga olib kelib turib bir tahniq qiling yo chaqaloqni og'ziga xurma soling degan gap kelmagan. Bu rasulullohga xos bo'lgan amal deymiz buni. Qanday bilamiz buni? Sahobalarning amalidan bilamiz. Sahobalarning amaliga qarasak, bular sahobalar yaxshi tushungan qanday rasulullohga xosligini uni bilishgan ular. O'sha uchun ham biz agar shu yo'lga ergashsak, inshaalloh Qur'on va Sunnaga to'g'ri amal qilgan bo'lamiz. Bo'lmasa Qur'on va Sunnani biz shunday qarab turib o'zimizcha amal qilishligimiz juda ham qiyin narsa, aksar holatda noto'g'ri qilamiz. O'sha uchun ham doim darslarimizda, doim da'vatlarimizda ko'p takrorlanadigan narsa ulamolarga ergashaylik deb aytamiz. Ulamolar deganimiz mana shu ulamolarda eng kattasi boshida sahobalar turadi. O'sha uchun ham ulamolar o'zlarini ustozlardan ustozlarga o'tib, sahobalarning holati eng birinchi o'rindagi bizni buloqni boshi shular. Ana shularda amali sunnatga, Qur'onga qanday amal qilgan bo'lsalar, o'sha amal bilan olishligimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham endi masalaga qaytamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nomlaridan qurbonlik qilishlik masalasida mana shu hadis kelgan, Termiziyda, Abu Davudda kelgan hadis ulamolar buni zaif hadis deyishgan, o'zi zaif bo'lganda amal qiladigan bo'lmaydi u. Agarda shu yo'q, kimlardir unga amal qilgan, Termiziy rahimahulloh aytganlarki, ba'zi ulamolar shunga amal qilgan. Demak, ba'zi ulamolar amal qilgan, ba'zilar amal qilmagan bo'lsa, o'zi ixtilofli masala bo'lib qoladi. Keyin agarda bu vasiyat Ali roziyallohu bu sahih degan taqdirimizda ham, bu hadis sahih, bu Ali roziyallohu dan degan taqdirimizda ham bu vasiyat bo'lib qoladi. Rasulullohning Aliga vasiyati bo'lib qoladi. O'sha vasiyatni Ali roziyallohu bajargan bo'ladi. Endi bir odam bir kishiga bir narsa qilgin deb vasiyat qilsa, bu butun hammaga tegishli bo'lib ketmaydi bu narsa. Shuning uchun ham buni holatni biz uch xil aytishimiz mumkin. Masalan, o'lgan odamni haqiga nima qilishlikda, qurbonlik qilishlikda bir odam agar o'zini ahli bayti uchun qurbonlik qilsa, uni tiriklari o'liklarini niyat qilsa, hammasi kirib ketadi buning ichiga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qurbonlik qilardilar o'zlarini va ahli baytlarini nomidan. Ahli baytlarini ichiga Xadicha onamiz ham kiradi. O'lib ketgandilar. Demak, Xadicha onamiz o'lib ketgan bo'lsalar ham ahli baytning ichiga kiradilar. Mana bu bilan o'lganlarni tiriklarga qo'shib umumiy holatda bitta qurbonlik qilsa o'tadi. Ikkinchisi vasiyat holati. Vasiyat holatida agarda bir odam o'lsa, menga qurbonlik qilgin deb vasiyat qilib ketgan bo'lsa, meni nomiga shuni qilgin deb ketgan bo'lsa, bu vojib bo'ladi buni qilishlik. Ya'ni vasiyatni bajarishlik mo'minni ustidagi haqlardan bo'lib qoladi. Ali roziyallohu anhu qilgan ishlar agar hadis sahih bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vasiyatini bajargan bo'lib qoladilar. Uchinchisi vasiyat ham qilmagan, o'tib ketgan odamni nomiga qilishlik. Bu narsada birorta bir sahih bir dalil kelmagan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan. O'sha uchun ham bu narsada yaxshisi to'xtalingan yaxshiroq bo'ladi. Ba'zi odamlar lekin bu narsada ko'p ham qattiq turiladigan masala emas. Ba'zi kishilar bu narsaga amal qilib turib, shu Ali roziyallohu anhu asarni olib va umumiy dalillarni olib turib sadaqa qilishlik, mayitga o'lib ketgan odamlarga sadaqa qilishlikni olib turib, shunga amal qilishgan. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ishlari boshqacharoq, lekin o'zi aslida kim agar bitta qurbonlik qilsa, uni savobi Rasulullohga ham to'liq boradi. Nima uchun? Chunki bu ishni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga o'rgatganlar. Rasululloh o'rgatgan, biz namoz o'qisak, namozimiz savobi Rasulullohga boradi, bag'ishladik desak demasak. Chunki bizga namozimizni Rasululloh o'rgatganlar. Bu da'vatni Rasululloh bizga yetkazganlar. Demak, bu narsani sababchisi Rasulullohmi? Savoblar o'z-o'zidan, namozi masalan yer yuzida nechta namoz o'qilinsa, hammasini namozi savobi Rasulullohga boraveradi. Buni endi barakasini hisob-kitob qiling endi. Qiyomat kunigacha bo'layotgan hamma solih amalda Rasululloh sheriklar. Endi qurbonlikda Rasululloh nomiga deb so'yishingiz bilan nomiga demasdan o'zingiz uchun so'yishlikni farqi bo'lmay qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shunday ham savobi boradigan narsa bu. Allohu a'lam.